Yoshligimizdan bo'lgan juda ko'p travmalarni gapirib kelaman, lekin ota onalar tarafdan ham bu narsaga qarash kerak. Ya'ni ular bizni ayab berishmagan travmalar bor. Man misol, любой musobaqaga qatnashib, qanaqadir o'rin olib kelsam, misol, tez o'qishda 15-o'rinda oldim, siz "Молодец, o'g'lim, harakat qil, bundan ham zo'r bo'lasan, muhimi ishtirok". Hech qachon aytishmagan. 15-o'rinda ham olaman 25 ta odamni ichidan. "Nima, senga doktorlarni почерк ida kitob tushlatib berishdim yo teskari qilib tushlatib berishdim kitobni, qanday?" deyishmagan. Man misol, yoshliginglarda chizib borgan rasmni eslaysizlarmi? Haligi boshi qornidan katta, ikkita, bittasi bittasidan katta, qo'lidan uchta barmoq chiqib turadi, chizib borasizu, o'shanga qarab turib, "Zo'r, o'g'lim, o'z ustingda ishla, yaxshi bo'ladi", deyishgan, to'g'rimi? Hech qachon "Kim mana kallasi katta, menmanmi? O'zingni ahvolingni ko'rganmisan, lakatir, qulog'ingni ahvolini qara", demagan. Man misol, siz qanaqadir idish sindirib qo'ysangiz, "Ha, o'dalanmay o'l, palakat", deb, o'zi qanaqadir idish sindirib qo'ysa, "Voy, o'lmasam, kelgan palakat shunga ursin", demagan. Alloh o'zi kechirsin, oxirgisida aldadim, to'g'ri, lekin qolgani 100%.